Xudo xohlasa, 40 kolonna sotildi. Eniga 40, uzunligi 3 metrdan. To'rtta komplekt. To'rtta komplekt o'zimizni klientimizga berdik, akamizga. Listlarni ham qalinligi 2,5 listdan bo'lgan, ikkilikdan emas, ustakalar. Teshiklari ham shu 22 moslangan, bu yoqda tie rodlari. Xudo xohlasa, zo'r состояние da 1,7 profillarda qilib tayyorlaganmiz. Xudo xohlasa. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Головка kolonnalarimiz tayyor. Bu yoqda, xudo xohlasa, Moxanikini ham yuklanyapti. Buni ham bitta chiroylab video qilamiz. Bu yoqda yana ustaxonamizda bo'lyapti ishlar. Va bu yoqda ham lisalarimiz ham. Bu yoqda yangi 60, 70, 80, 1 metrliklarga заготовка miz ham boshlandi, xudo xohlasa.